Sanjay, Zohshoh va Shohjahon Jo'rayevlarni ringga chaqirdi. Jo'rayevlar bunga nima dedi? Kuzatamiz. Sizlar prosta bir og'iz xohlasangiz oldimga kelib ayting shu gaplarni. Likni o'zimga. Yoki xohlamasangiz internetda video obrashenie qiling, prosta uzr so'rang, mana shu ota-onamga gapirgani kim tarbiya bergan, tarbiyasiz degan joylar bor-da. Bu farosatsiz degan joylar bor. Ukajon, ko'pmi, kammi, minimum ketdi 12-13 yosh farqimiz bor. Men yurgan yerlarda, men yotgan o'sha skameykalarda, Chechniyada ochsiz qolgan paytlarim, bularni sen hayotingda ko'rmagansan. Sen otangning orqasidan ko'p narsaga erishgan odamsan. Men lekin otam oddiy zavodda ishlagan odam. Onam oddiy hamshira. Lekin bu degani tarbiyani yomon berdi degani emas. Ularning qalbini og'ritding sen. Zohir Shoh, Shohjahon, xohlasalaring ko'chada gaplashamiz. Xohlasalaring ringda gaplashamiz. Xohlasalaring sudda gaplashamiz. Xohlasalaring sahnada gaplashamiz. Mana o'g'il bolaman. Har bitta aytgan punktingga javob beraman. Buni kesib tashlamaydi. Andijonda kabriolet Damas. Uzavto Motors'ning biz bilmagan sirlari ko'p ekan. Shofyor Musaffo Osmon ostida maza qilib ketmoqda. Zoir Mirzayev oilasi og'ir judolikka uchradi. Qashqadaryo viloyati hokimi Zoir Mirzayevning otasi Toyir Mirzayev 73 yoshida vafot etdi. Hokimlik marhumning vafoti munosabati bilan uning oila a'zolari va qarindoshlariga Qashqadaryo viloyati, tuman, shahar hokimliklari, viloyat tashkilotlari rahbarlari va keng jamoatchilik nomidan ta'ziya bildiradi. Rossiyalik milliarderning o'g'li jonsiz holda topildi. Rossiyalik yirik ishbilarmon va milliarderning 22 yoshli o'g'li o'lik holda topildi. Manbaga ko'ra, marhumning jasadini otasi topgan. U bir necha kun oldin xizmat safaridan qaytganidan uyda hech kim uni kutib olmagan. O'g'lining xonasiga kirganida u jonsiz holda yotardi. Milliarder darhol politsiya va tez yordamga qo'ng'iroq qilgan. Shifokorlar yigitning taxminan 4 kun oldin vafot etganini aniqlagan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, o'limga noma'lum preparatning haddan tashqari ko'p dozada qabul qilinishi sabab bo'lgan. Marhumning jasadi sud-tibbiy ekspertizaga yuborilgan. Manbalarda milliarderning shaxsi oshkor qilinmagan. O'zini o'zi botqoqqa botiryapti. G'arib va notavon abgor ahvolga tushishni chin ko'ngildan istaganlar aynan mana shunday yo'ldan yuradi. Ukraina Turkiya yordamida Qrim va Donbassni o'ziniki qilib olmoqchi. Aslo bunday bo'lmaydi. Birinchidan, Turkiyaning o'zi Qrimga ko'z tikib turibdi. Turkiya nima qilib bo'lsa ham Qrimni Rossiya ixtiyoridan chiqarib olsa, ana undan keyin o'zi xotirjam Ukrainadan tortib oladi. Ikkinchidan, Ukraina Rossiya bilan urushishga bel bog'lagan ahmoqlargina shunday qilish mumkin. Axir Rossiya qayoqda-yu, Ukraina qayoqda? Agar urush qilgan taqdirda ham yutqazadi. Shu zahoti unga Polsha yordamga keladi, biroq u ham sinadi. Undan keyin nemislar yordamga oshiqadi. Albatta, nemislar ham Rossiya oldida ojizligini butun dunyo yaxshi biladi. Qarabsizki, o'z-o'zidan Ukraina degan davlat yo'q bo'lib ketadi. Uning katta qismi esa Rossiyaga qo'shiladi, dedi Jirinovskiy. Aytib qo'yay, mening bashoratlarimni aksariyati to'g'ri chiqqan. Men shunchaki birovlarga o'xshab biqinib o'tirmayman. Bo'ladigan gapni dangaliga aytaman, qo'yaman. Shunday ekan, Ukraina vaqtining borida ko'zini ochsin. U g'arbga emas, ko'proq Rossiyaga, qardoshlariga suyanishi kerak. Umrining oxiri ayanchli bo'ladi. Miyasi qotib qolgan robotga o'xshaydi u. Aslida ham shunday bo'lishi tabiiy hol, chunki Lukashenko amaldoz emas, ko'p emas, naqd 26 yil o'tirdi. Hozir Belarusiya aholisining katta qismini 40 yoshgacha bo'lganlar tashkil etadi. Shulardan 26 yoshgacha bo'lganlari faqatgina Lukashenko davrida yashagan. Ular boshqa prezident, hukmdor bo'lishini tasavvurlarga keltira olishmasa kerak. Ayni damda Lukashenko hamma tomondan o'rab olingan, Yevropa juda ham qattiq siquvda ushlab turibdi. Doira kun sayin torayib ketyapti. Amaldagi prezidentni faqatgina Kreml qo'llab-quvvatlab turibdi. Agar u ham etagini yopadigan bo'lsa, Lukashenkoga juda qiyin bo'ladi. Aytish mumkinki, u hayotining so'nggi yillarini ayanchli ahvolda o'tkazadi. Professional odam allaqachon prezidentlikni boshqa birovga topshirgan bo'lardi, toki manqurtga aylanib qolmasidan.
UzAuto Motors bilan bog'liq ishni to'xtatishning bitta yo'li bor. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi va uning hududiy boshqarmalarida joriy yil davomida amalga oshirilgan ishlar va ularning samaradorlik natijalari bo'yicha o'rganish natijalari mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Unda monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi vakillari UzAuto Motors bilan bog'liq sud qaroriga izoh berdi. Biz sud qarorini hurmat qilamiz, biroq hisob-kitoblarimizga nisbatan shubhamiz yo'q, o'z fikrimizda qolamiz. Sud qarori ustidan berilgan apellyatsiya rasmiyatchilik uchun qilinayotgani yo'q, deydi qo'mita raisi o'rinbosari Bekzod Ummatov. UzAuto Motors bilan bog'liq holatni to'xtatishning bitta yo'li bor: kirib kelayotgan avtomobillar uchun bojxona to'lovini pasaytirish. Agar raqobat bo'lsa, ularni tekshirishga ham hojat qolmaydi. Raqobatning o'zi hammasini joy-joyiga qo'yadi. Agar shu narsa hal bo'lsa, UzAuto Motors ishini har yili ko'rib chiqishimiz, sudda yutishimiz ham mumkin, biroq bu natija bermaydi. Buning da'vosi bozorda raqobatni paydo qilish, deya qo'shimcha qiladi Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Bobur Karimov. Eslatib o'tamiz, UzAuto Motorsning monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasi qarorini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasi bo'yicha shu yilning 30-oktyabr kuni sudning hal qiluv qarori qabul qilingan. Kuni kecha monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi Toshkent shahar sudining ushbu hal qiluv qaroriga nisbatan apellyatsiya shikoyatini kiritgani ma'lum bo'ldi. Ga shu kamlik qilayotgandi o'zi. Dunyo odamlaridan jabr ko'rayotganlari yetmaganiday, bu yurtga kuchli yomg'ir ham yog'ib, daryoning o'zanidan toshirib yubordi. Natijada 1000 nafar odam turli darajada jarohatlangan, 7 kishi esa vafot etgani aytilmoqda. Shuningdek, imoratlarga jiddiy shikast yetdi, mashinalar suv ostida qoldi. Mamlakatning janubiy va janubiy-g'arbiy qismida Boshir viloyatida yog'ingarchilik miqdori 160 mm bo'ldi va aynan shu viloyat eng ko'p jabr ko'rdi. Ovqatning jinoyatga nima aloqasi bor? Deputat Alisher Qodirov maktab o'quvchilari noto'g'ri ovqatlanishi sababli jinoyat sodir etayotganini qayd etdi. Bu odamning gaplariga izoh yozib charchadik, lekin bu aka qovun tushirishdan charchamadi. Prezident farmoni bilan 104 nafar mahkum afv qilindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 28 yilligi munosabati bilan davlatimiz tomonidan olib borilayotgan gumanistik siyosatning amaliy tasdig'i sifatida ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni afv etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93 moddasi 23 bandiga asosan sodir etgan jinoyati uchun jazoni ijro etish muassasalarida jazo o'tayotgan va qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 104 nafar fuqaro afv etildi. Afv etilgan shaxslarning 6 nafari asosiy jazodan to'liq ozod etildi. 50 nafari jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. 17 nafarning ozodlikdan mahrum etish jazosi yengilroq jazo bilan almashtirildi. Shuningdek, 41 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartirildi. Afv etilganlarning 13 nafarini chet el fuqarolari, 9 nafarini 60 yoshdan oshgan shaxslar, 1 nafarini ayol hamda 21 nafarini taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan shaxslar tashkil etadi.